Dostlar yana bir konferansiyaya geldik. Endi bu konferansiyaga rosa kutuşgan, ayniqsa meni rosa ko'p kutuşgan. Negativchilar to'xtamaymiz. Sizlar borsizlarki, biz osmonga uchaveramiz. Bek Keniyadan kelgan doktorlarimiz, bular ham butun dunyo bo'ylab o'zi kelgan, bu yerga Qirg'izistondan ham kelishgan. Haqiqiy hindistonlik bo'ldi men do'stlar. Namaste. Biz Rasul akamiz yerdalar. Hoppa. Ana. Thank you. Ertalabdan beri ko'rishganimiz yo'q edi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qanday aylanib keldingiz Toj Mahallarda? Yaxshi aylanib keldingizmi? Tuman. Tuman? Qalin tuman. Toj Mahaldagi taassurotlarni aytsangiz. O'zi bir biz Toj Mahalga bormaylik ekan bor-ku. Nimaga? Bir borsak hamma bilar ekan deydi. Yopilib qolgan bo'ladi. Keyin borsak tuman tushib ketgan bo'ladi. Shunaqa. Negativchilar to'xtamaymiz. Har doim bo'lgansizlar, bundan keyin ham bo'lasizlar. Keyin sizlarga do'stlar, mana shu narsani tashkillashtirgan doktor Sheyx Jasmuddin va uni ayollari Shahzoda Xon o'zimizda o'zbek desam bo'ladi. Qanday? Yaxshimisizlar? O'zingizlar charchamayapsizlarmi? Bo'ladi, uzr. Bu yoqqa hali bu yoqqa qilib charchatib qo'ymadikmi? Yo, normal hammasi. Charchamadilaringmi? Qanday bo'lyapti? Zo'r. Bugun oxirgi kun, xayrlashamiz, lekin xayrlashgimiz kelmayapti. Mazza bo'lyapti, zo'r o'tyapti. Vrachlar bilan birga tanishuvlar, hammasi zo'r. Xudo xolasa shundan keyin bismillah deb ishimizni oldiga boshlaymiz. Hammanglar sog'-salomat bo'linglar. Bu mana shu doktor Sheyx Jasmuddin bilan Shahzodani O'rta Osiyoda Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, O'zbekistonda juda ham yaxshi tanishadi do'stlar. Hozir xalqimiz uchun mana shu o'zimizni O'rta Osiyoliklar uchun juda ko'p mehnat qilishyapti. Большое спасибо вам, Sheyx. Рассказывайте что-нибудь. Всё хорошо. Просто вот для чего мы приехали на конференцию? Самый главный у нас, который мечта для народа. Для педиатра ребенок до 18 лет, до заболевания сердца. Хамас боллар учен. Боллар учен, правильно. Боллар учен. Ну, не только педиатр, конечно, взрослый тоже. Да. Чтобы они получили правильное лечение, сами доступные, некоторые бесплатные. Что мы можем, мы делаем. Молодец. Энди основной максат чиройли ном қолдириш, халқа хизмат қилиш. Шунақа имкониятлар бор экан сизларга, мана O'zbekistonlik, Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'istonliklar uchun ham juda katta yordam bo'lyapti sizlarga. Avvalambor rahmat. Har doim xalq uchun xizmatda bo'linglar. Конечно, обязательно. Salomat bo'ling. Yana bitta narsani aytib o'tib ketay shu yerda. Ayting, mana. Fursat bo'lib qoldi o'zi. Bizni nomimizdan ham orqamizdan ish qilayotganini bir ikkitasini bilib qoldik. O'zlari biladi yaxshi. Keyin yana xalqqa aytib ketamiz. Meni nomimdan sizlarga aloqaga chiqqanlar bo'lsa, iltimos surishtiringlar yaxshilab. Men o'zim aloqaga chiqqanlarimni yaxshi bilaman. Do'stlar, kelinglar, shu uchun adashib qolmasliklaring uchun Shahzodani o'zini Instagram raqami bilan telefon raqami, ya'ni Telegram, WhatsApp raqamlarini ekranga qoldirib qo'yaman. Faqatgina mana shu raqamlarga ishonib murojaat qilishlaring mumkin. Charchamanglar. Rahmat, sizga xush kelibsizlar. Rahmat, charchamanglar. Xo'p. Endi mana ichkariga kiramiz. Xo'p. Xullas, do'stlar, biz mana shu hozir surxondaryolik doktorlarimiz ham kelishgan. Har bir klinikaga borib, u yerdagi holatlar hammasini o'rganib chiqib, endi bu doktorlarimizni o'zi aytadi, bular nomidan gapirish niyatim yo'q, lekin asosiy maqsad mana shu Hindiston hozir o'sha tuzatish bo'yicha yoki davolash bo'yicha yoki operatsiya bo'yicha birinchi o'rinda turadigan bo'lsa, o'sha mavqeyni o'zimizni O'zbekistonga olib kirish, ya'ni bizni kamchiligimiz bo'lsa to'ldirib, xudo xolasa endi bo'ldi endi aka-ukalar, o'zbegimiz Hindistonga faqat aylanish uchun kelishsin, davolanish uchun emas. Shuning uchun O'zbekistondagi Hindistondagi barcha sharoitni, barcha qulaylikni, barcha professiyani O'zbekistonga olib kirish kerak. Aka-ukalar, qo'llab-quvvatlashga charchamanglar, biz ham charchamadik. Charchamaymiz, davay. Bular Qozog'istondan kelishgan doktorlarimiz, Qozog'istondan, Qirg'izistondan kelishgan bular. Xullas, O'rta Osiyo shu yerda hozir.
Çarşamayası mı? Kan ne böyle yaptı? Evet, yakışık oldu. 3 günden beri İndiyan 4 çağrında Mecnorod'un konferansı bolu öttü. Aha. Bu boğur, böyrük, ankaratları, jenet korlar boyunca iyi, peresatka, 104 peresatka kalan operasyonu katıştık. Laboratuvarından çok rahatsız, kere vurmaktayım. Siz Kırgızstan'da cerrah babi çıraysınız, cerrahlık doktoru. Aka okala rahmat. Kuzatışka devam etmemiz kan kırdı kendi. Rahmat. Hop. Hop, doktor şeyh. Bu Maringo Asya Hospitalları da Faridobad'da joylashgan. Ha? Butun Hindiston bo'ylab nechta bolnitsa bor bu yerda o'sha imini Maringo Asya Sest Hospital India tam. En katta katta hospitallardan bittasi. Ha. Bu dalshimo plan primenna 12 atribet. Если я скажу, Марингу Азия, где место положения Дели, это название Фаридабад, оттуда аэропорт 40 минут далеко, оттуда город Дели, центральный, 20 минут. И если я скажу, оттуда Гургау, где мы жили отель, там недалеко час, ну просто машина водитель не знает дорога правильно, что это не очень далеко, близко. И Марингу филиал, Гургау тоже есть один. Я понял. Еще следующий вопрос у меня. Можно на русском, можно на узбекском. Да. Даже узбекчане нам чинадлар, шейх. Качан узбекстанга бармоқчисизлар? 25 январь мы обратно приедем с Баткуром. Узбекстанда өзге Ташкентке барасыздар, а? Да. Кейин Сурхандарёга барамыз, башка нималарга бирге барабыз, а? Конечно. Худо хаоласа ака-укалар агар бизлар эълон кылган, яъни оша imkoniyati cheklangan, ya'ni og'ir kasalliklar bo'yicha o'sha 18 yoshgacha go'daklarimiz bo'lsa, sharoitlari bo'lmasa, albatta bu narsaga biz yordamlashamiz, qarashamiz, xudo xolasa kerak bo'lsa vizalari, kerak bo'lsa biletlarini qilib Hindistonga olib kelib davolatib olib ketamiz aka-ukalar. Просто у нас, который фирма, мы на Симаке на узбекистанский регион страна будет официальный представитель, если не я, он будет все решать там. Каждый пациент, кто будет лечение получать бесплатно, кто будет, сколько доступно, сколько надо платить, все будет на Симаке там решать. Иншаллах, иншаллах, да. Иншаллах. Да. Рахмат за доверие. От души. Достар, видео на курам, скажи. Хорошо, ладно. Что, всем понятно было? Все понятно, давай. Чоте бачо ке транспорт, 6 мене ке бачо ке, я унсе би чоте бачо ке, бадо ке, свэп транспорт, эмерженси транспорт, хар тара ки жо би реквайрмент хай, во сэв хам тейк кэр кэрте. Трансплантед са печен, не толка злости, мы злостли детски тоже мы трансплантед са сделаю печен. Срочно, да, да. Через 3-4 дня вот мы готовим, ведь трансплантацию сделаем. У нас результат тоже хороший. Как он всегда постарается, чтобы для каждого пациента получили удачные операции. Ну, лично для меня вот трансплантация печени, недавно мы об этом уже начали слышать. Для меня новость, честно говоря. Но мне интересует. С какого периода у вас уже этот функционирует такой вид деятельности? Трансплантация печени и трансплантация других органов? С какого года или если можно? Сейчас чтобы да, мы могли конкретно узнать, чтобы определить тоже, какие период опыта у вас уже накопился. Врачи стажи или нет, когда начали трансплантацию, он спрашивает, да, да. Индия когда, какие приезд начали, до студии, да, все я понял. В самом Индии и да. В том числе и мировая ваша тоже. Компания, ваша все. Компания тоже. С какого года, какого времени? कि महीने में कोई ट्राई कर रहा है, कोई सोच रहा है, बनाना चाह रहा है। तो हमने खुद मैं ट्रांसप्लांट टीम को लीड कर रहा हूँ पिछले 10 साल से, 2014 के बाद मैं अपनी ट्रांसप्लांट टीम चला। उदासनी, उदासनी। ऑन ना सीबीए कमांडो 2008 में गोद, ऑन सीबीए कमांडो में कुछ रबोट है, ऑन का उन्हें सीबीए कमांडो। Своя команда. Он тоже начал 2008 год и все продолжает. Да. Вопрос. Вопрос есть.
Так, до этого времени сколько раз уже операция сделали и сколько удачных, сколько процентов удачных уже? Сколько процентов? Доктор, вот... Да. Да. А самого этого, он имеет в виду, вот этот клип, 95% удачный, да? На это ответ я два раза делаю, первый донор результат и пациент результат. Донор мне 100% удачная пресса, никакие осложнения, ничего проблемы смерти нету. Правильно, да. क्योंकि लीवर की बीमारी एक ऐसी बीमारी है जो सिर्फ लीवर पे ही इफेक्ट नहीं करती वो किडनीज को लंग्स को उसकी बॉडी को मसल मास को सब इफेक्ट करती है जिसके कारण जिसी कारण ये इतना कॉम्प्लेक्स है और उसके आउटकम कितना आवाज होता है यहां पे हमने ट्रांसप्लांट 1 साल पहले शुरू किया था तकरीबन 1 साल से कम टाइम हुआ है और 1 साल से कम में हम 10 ट्रांसप्लांट मिलने पे आ Is this мы эта клиника же новый бренд Марингуазия, да. Is this мы начинали в прошлом году трансплантация, а мы сейчас каждый месяц 10 человек трансплантация сдаем. Каждый месяц. Он другой больнице был, да. А с командой надо же. Если вы у него, да, если вы у него спрашиваете, он больше 2000 трансплантаций делал. Rossiyadagi vatandoshlarimiz diqqatiga. Agarda siz Rossiyadan turib yaqinlaringizga eng zo'r kursda pul yubormoqchi bo'lsangiz, unda sizlarga TestPay ilovasini tavsiya etaman. TestPay orqali siz Rossiyadan turib yaqinlaringizni Uzkartiga, Humo kartasiga, gaz suv svetlariga, telefonlariga va internet provayderlariga eng zo'r kursda pul yuborishingiz mumkin. TestPay ilovasini Play Market va App Store'dan yuklab oling va yaqinlaringizni xursand qiling. Siz ham bir ishlatib ko'ring. Hali bizga rahmat aytasiz.